Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlarim. Sakkizta qo'yimiz bor. Mana shu sakkizta qo'yimiz sotiladi. O'rtacha вес 40 kilodan, go'sht вес ini beryapman. Где-то 40 kilodan 60 kilogacha вес bor. 60 kilolik bitta-yu, adashmasam, mana shu shoxligimiz bor. Eng kattasi mana shu 60 kilo вес beradi. Qo'y uzuncho, bo'ylari bor, bo'ylar bo'ychan hammasini. Xohlasanglar boquvga olinglar, xohlasanglar qurbonlikka so'yishga olinglar. Mana qo'ylarni sifatini ko'rib olinglar. Hammasi bo'ychan. Mana bu ikkitasi Edilboydan, qirg'iz qo'ylaridan. Mana bu ikkita sariqli qirg'iz qo'yidan. Shu sotiladi. Oldindan kelib заклад berib ketaman deganlar ham hal qilaveramiz u masalani. Заклад berib qo'yaman, turib tursin desanglar, unga ham kelishaveramiz. Ya'ni yana boqib turaveramiz. Endi u boquvini bir kelishib olamiz. Misol uchun, hali 26-gacha 20 kundan oshiq, 22 kun. 22 kun bo'lsa, 22 kunlik to'lovini, yeb icharini pulini to'laydi. Заклад tashlaydi. Keyin 26-da olib chiqib ketsa yoki bir kun yoki 2 kun oldin olib chiqib ketsa ham bo'ladi. U narsaga ham kelishaveramiz. Три вес da kilosini 100 mingdan hisoblayapmiz. Qo'ylar yegan narsasi juda toza. Arpa yeydi. Mana arpa to'kibdi, to'kishibdi. Arpa bor. Mana anaqa дробилка da xashini chiqaramiz. Keyin mana bunaqa idishlarda arpa olib kelib qo'yganmiz. Arpa beramiz. Вес i oddiy qo'ylarga nisbatan og'irroq bo'ladi. Misol uchun, 50 kilolik qo'y bo'lsa, arpa yegan qo'y 10 kilo, 50 kilosiga 10 kilo вес ko'proq bo'ladi. Chunki arpa yuk bosadi. Biz buni bir nechta bor tajribadan o'tkazganmiz. Qassoblar 50 kilo chiqqan, 50 kilo degan narsani bizda 60 kilo chiqqan juda ko'p bo'lgan. O'zimda misol uchun bir nechta marta shu narsani sinaganman. И o'shanga уверен qilib aytaman. Va misol uchun qo'yimiz визуально 50 kilo ko'rinaversa ham, lekin unda 60 kilo borligini aniq bilamiz. Mana bu ikkita sariq qo'yim kelganda juda ozg'in edi, yemdan qolgan edi. Katta qo'ylar, lekin bular qo'zilar. Bular qo'zilar, bular bo'lsa 1 yoshli, 1,5 yosh, yo bo'lsa 2 yosh. Agar boquvga olaman desa, uni ham gaplashaveramiz.